Друзья, обзор, 4-qism. Sizlar so'radinglar, man chiqardim. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ibot мошенник, o'zimni братух akam. Mabodo Ibot akam bilan bitta kartaga tushib qolsanglar, kaskelada palov pishirib, xalqqa osh tarqatadi. Javohir 18 uz, qizlarni ajali Krashbek. Qizlar Javohirni hit qilib yuborishganidan oxirini ikkini bor deb Javohir sigma qilyapti. APG Yusufxon Notnobsda заместитель. Bilasizlar, Notnobs yopilgandan keyin hozir APG Red bo'lgan. Yusufxon akamning yaqinida to'ylari bo'ldi. Endi PUBG ga kirmasalar kerak. O'zi shundoq ham kam kiryapti. Tanishing, o'zimni akam Rek Ali, Koreyaning ikkinchi prezidenti. Qizi bilan 24 ga 7 парочка kontent faqat mana shu akam qiladi. Tanishing, mazga itarish bo'yicha 7 karra jahon chempioni Next Vibe. Agar bu akam bilan bitta kartaga tushib qoladigan bo'lsanglar, sekin настройка dan chiqib ketaveringlar. Mabodo nuk berib qo'ysa, tug'ilganinglarga pushaymon qildiradi. Kahori o'zimni ukam, o'zini yoshiga nisbatan ancha kuchli o'ynaydi. Agar bu ukam bilan bitta kartaga tushib qoladigan bo'lsanglar, boshinglarga hindu nog'ora chalganday ketma-ket zarbalar yo'llab hushdan ketkazadi. Mana, друзья, обзор videomiz ham o'z yakuniga yetdi. Sizlardan like va подписка, mendan sifatli kontent. 10 mingta bo'lishimizga ozgina qoldi. 10 mingta bo'lishimizga o'zingizni kichkina hissangizni qoshishingizni iltimos qilib qolgan bo'lardim. Hammaga rahmat. I let you lick the lollipop.